Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. İman Tobi kanalıga hoş geldiniz. Eğer de siz kanalımızda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Yahudi hukamolarining protokollaridan birida dunyoda sodir bo'layotgan xoh yomon va xoh yaxshi bo'lsin, katta voqealar ortida yahudiylar turibdi degan tasavvurni singdirish kerak deyilgan edi. Bu protokollarni o'qiganimga 30 yildan oshgani uchun uning faqat mazmuni yodimda. Bolsheviklar inqilobi yoki SSR qulashi yahudiylar rejasi bilan bo'lgan degan fikrlarda bu ta'limotning izini ko'rishimiz mumkin. Endi shunday davrda yahudiylarning hamma narsaga qodirligi tushunchasi shu kunlarda bosh ko'tardi. Bunda koronavirus yahudiylarga mansub qandaydir yovuz kuchlar tomonidan dunyoga tarqatilmoqda degan fikrlar ilgari surilmoqda. Eng yomoni bu fikrni aqlli kishilar boshqalarni beaqllikda ayblab yoyishmoqda. Bu tushuncha e'tiqodimga zidligi, ya'ni yahudiylarni bunday qudratli ko'rsatish Alloh taoloning qodirligiga soya tashlayotganini bir chekkaga qo'ya turaylik. Oddiy insoniy tushunchalarning ham aksi ekanini yaqqol ko'rinib turibdi. Bu insoniy tushunchalar quyidagilar. Butun insoniyat uchun sinov va musibatli kunlarda bunday fikrlar tarqatish odobdan emas. Boshqalar xastalikdan xalos bo'lish uchun tadqiqotlar o'tkazayotgan, vaksinalarni sinab, uni yuqtirmaslik yo'llarini izlayotgan paytda qandaydir mafhum fitna teoriyasini targ'ib qilish juda bo'lmaganda yaxshi ish emas. Agar u teoriya haqiqatdan bo'lgan taqdirda ham aqlli inson jar solmasdan uni bartaraf etishni o'ylashi, o'ylarini amalga oshirishi kerak, yana sokinlik va mulohaza bilan. Bunday teoriyalarning faqat bitta zararini aytaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yahudiylarni Madinadan surgun qilganlari voqeasini o'qisak, hozir ajablanamiz. Nahot yahudiylarni surgun qilib bo'lsa deb. Endi esa yaxshilab fikr qilib ko'ring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.